Assalomu alaykum, Arashan brend kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib turgan YouTube ishqibozlari, chorva qo'y ishqibozlari akalar, Xudo xolasa bugun hafta kuniga chorshanba 12 avgust biz yana Xudo xolasa o'zimizni xonadondan video syomkalarimizni yoritib bormoqdamiz akalar. Videoni ko'rib bittadan laykni bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa mana shunaqa yaxshi qo'ylar chiqqanda birinchilardan olishga muyassar bo'lasizlar akalar. Xudo xolasa bugunga ozgina sozgina Arashan qo'chqor bo'g'oz sovliqlarimiz sotuvga chiqibdi. Xudo xolasa mana shu uchta sovliq qochdi. Xudo xolasa u shu katta qo'chqordan bitta Arashani bor akalar. Laykni bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shunaqa zo'rlari bizni kanalda ular. Hop, yoshlariga keladigan bo'lsak, qo'zi ikki tishdan akalar. Mana 4 tish, mana narigilar ikki tish qo'zi. Xudo xolasa anaqa go'zallaridan sotuvga chiqardik. Laykni bosib qo'yinglar. Mana yeb ichishlari o'ta zo'r akalar. Ana shu katta liniyali qo'chqordan Xudo xolasa qochdi akalar. Mana bu ham qochdi, mana shu qo'y ham. Mana realni qochdi ana shu katta qo'chqordan. Tekshirtirib olaverasizlar ham Xudo xolasa. Mana yarichka sog'liq boqaman degan ukalarimizga videoni tashlab qo'ysalaring, Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Mana qo'chqorni qaranglar, qo'chqor dumba razrezi kelishgan, 4 tishdan o'tyapti Xudo xolasa. Yangi 4 tishda mana. Mana akalar. Qo'ylarni Elita, Hisori, Arashan boqaman degan ukalarimizga liniyalik bo'g'oz sovliqlarni xolasa sizlarga mana sotuvga chiqaryapmiz. Bittadan laykni bosib qo'ying aka. Xudo xolasa mana zo'rlar biz kanalda chiqadi mana akalar. Qo'ylar qaranglar, jonivorlar mana. 3 ta sovliq akalar. Hop, ikkita qo'chqori bor, ikkita katta qo'chqori sotiladi. Mana shu katta qo'chqor, mana shu katta qo'chqor sotiladi akalar. Mana qo'chqor ham dahshat akalar mana. Dumba razrez hamma tomoni kelishgan. Ular Xudo xolasa yaxshi qo'ylar Xudo xolasa. Mana sovliqlari. Hop, 3 ta sovlig'ini olaman degan ukalarimizga 7 milliondan Xudo xolasa Samarqand, Buxoro, qayg'a bo'lsa ham Xudo xolasa dastlabki aniq beramiz mana shu 3 ta. Ana shu qizil, keyin buni, keyin uni oqish qo'y. Akalar, 7 milliondan Xudo xolasa ozmozdan xayri ham bor mana. Hop, qo'chqarni 1200 dollarga bo'lsa aka ketaveradi u ham qayerga bo'lsa. Samarqandmi, Buxoromi, hammasini xayri bor. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqishlaring mumkin mana. Mana shu qo'chqordan buni ham qochdi akalar. Mana qarang, svet bir xil. Mana akalar, telefon qilib aloqaga chiqaveringlar. Zo'rlari Xudo xolasa mana shu Arashan brend kanalida chiqadi. Instagramimiz ham bor. Arashan zotli desalaring, Xudo xolasa ularning videolari hammasi bor, yakka-yakka video qilingan. O'tib ko'rishlaring mumkin. O'tib obuna bo'lib qo'ysalaring ham bo'laveradi akalar. Mana shunaqa zo'rlari bizni kanalda Xudo xolasa inshaalloh mana. Toza nasldor qo'y boqaman degan ukalarimiz tez aloqaga chiqinglar akalar. Sotilib ketmasdan turib. Mana akalar, qo'ylarni mana bir qator yeb ichishlarini bilan ko'rsatyapman aka sizlarga. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari 80. Qo'chqor 95. Mana akalar. Garbonozini qarang, sovliqni garbonozini. Qo'chqorda ham unaqa garbonoz yo'q. Akalar, mana. Telefon qilaverasizlar, ma'lumotlarni xotirjam telefonda gaplashamiz akalar. Akalar, narxi Xudo xolasa 7 milliondan 3 ta bo'g'oz sovliqni qilib beramiz. 1200 dollarga qo'chqorni qilib beramiz. Bu qo'chqorni 7,5 millionga qilib beramiz mana. Qo'chqorni qarang, jonivor mana, jonivor. Mashalloh. Odamdan qo'rqmaydi. Dumba razrez hamma tomoni kelishgan buni ham. Ha, bu ikkita qo'y sotilmaydi, uydagi qo'y akalar. Mana shu sotiladiganlari 5 dona. Ozgina, sozgina Xudo xolasa akalar. Zo'ridan olaman degan ukalarimiz tez aloqaga chiqinglar akalar. Mana. Obunachilar. Yeb ichishini so'ramasalaring ham bo'laveradi. Yeb ichishi udor. Bu qo'ylar kecha bugun kelgan qo'ylar emas. Bir oy, 1,5 oy yo'q qoldi mana. Sovliqni qarang. Liniyalik qo'y boqaman degan tanish bilishlaringizga videoni поделиться qilib qo'ysalaring mana shunaqa go'zallaridan, zo'rlaridan Xudo xolasa chiqarib beramiz mana. Mana akalar.